Assalomu alaykum. Bugun siz bilan 2026 yilgi Chevrolet Damas haqida qisqacha va lo'nda gaplashamiz. Bu mashina ko'pchilikka yaxshi tanish, chunki Damas ilk bor ko'p yillar oldin bozorda paydo bo'lgan va shu vaqtgacha oddiyligi hamda ishonchliligi bilan mashhur bo'lib kelmoqda. 2026 yilgi Damas ham o'z an'anasiga sodiq qolgan. Tashqi ko'rinishi juda sodda, lekin funksional. Dizaynida ortiqcha bezaklar yo'q, hammasi amaliy foydalanishga qaratilgan. Salon ham minimalistik, lekin kundalik ishlar uchun yetarli qulayliklarni beradi. Bu avtomobil asosan kichik biznes, yuk tashish va shahar ichida harakatlanish uchun mo'ljallangan. Shu sinfdagi boshqa mikrovanlar bilan solishtirganda, Damas eng arzon va tejamkor variantlardan biri hisoblanadi. Dvigateli kuchli emas, lekin yoqilg'i sarfi kam, xizmat ko'rsatish oson va ehtiyot qismlari hamyonbop. Narx masalasida ham Damas o'z ustunligini saqlab qolgan. 2026 yilgi modeli ko'pchilik uchun qulay narxda taklif qilinadi va shu sababli u hanuzgacha talab yuqori bo'lgan avtomobillardan biri bo'lib qolmoqda.